Dear ladies and gentlemen, within the Faculty of Foreign Languages at Gizak State Pedagogical University, it has already become a tradition to celebrate a Culture Day. This event is celebrated
is a part of intercultural communication course. And today we are going to start the Culture Day 2023. Azizlar, shu munosabat bilan talabalarimiz tinim bilmay 2 oy davomida tayyorgarlik ko'rishdi. Xalqaro madaniyatlar kuni yoshlar festivalini ochib berish uchun so'z Jizzax Davlat Pedagogika Universiteti xorijiy tillar fakulteti dekani professor Mamatov Abdug'ofir domlaga so'z beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Hurmatli aziz fakultetimizning professor o'qituvchilari, aziz ustozlar. Assalomu alaykum aziz talabalar. Fakultetimizda an'anaga aylanib katta e'tirofga sazovor bo'layotgan ushbu Culture Day madaniyatlararo kun bayrami ochiq deb e'lon qilinadi. Aziz mehmonlar, hurmatli professor o'qituvchilar, aziz talabalar. Biz hozirgi globallashuv davrida yashayotgan bir paytda mamlakatimiz butun dunyo hamjamiyati bilan aloqaga kirishgan bir davrda mamlakatlar aro madaniyatni yanada rivojlantirish dolzarb masalalardan biriga aylanib qolmoqda. Shu munosabat bilan biz ta'lim olayotgan ushbu fakultetda xalqlarning madaniyatini o'rganish, xalqning urfni, odatini, hayotini, tarzini bilish nafaqat bizning o'quv ta'limimiz bilan bog'liq holat. Shu bilan birga bu bizning u yoki bu mamlakatni bilish, hayotini bilish, ularning madaniyati bilan tanishish, o'sha mamlakatga bo'lgan bizning munosabatimizni, mehr munosabatimizni ifodalashga xizmat qiladigan jihat hisoblanadi. Darhaqiqat, tilni bilish, elni bilish, uning madaniyatini bilish ana shu el bilan madaniyatni yana yuqori darajada aloqa qilishga xizmat qiladigan omil hisoblanadi. Mana shu jihatdan bugun bizning talabalarimiz 10dan ortiq xorijiy mamlakatlarning madaniyatini ifoda etadigan o'zining ko'rgazmalari bilan ishtirok etmoqda. Bu albatta tilimizni o'rganish, ingliz tilini o'rganish asosan bu bugun namoyish qilinayotgan ana shu ko'rgazmalarda bevosita shu mamlakatlarda ingliz tilida gaplashish, ingliz tilida muloqot qilish shu mamlakatlar uchun hattoki ikkinchi til sifatida e'tirof etilishi bilan bog'liq. Ana shu jihatlarni hisobga olgan holda ularning nafaqat tilini balki madaniyatini o'rganish ham talabalarimizning bilim darajasini oshirishga xizmat qiladi. Hurmatli talabalarimizga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildirish bilan birgalikda ularni ana shu sahnalarda yaxshi ijrolar qilishiga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Barcha ishtirokchilarga, ingliz tili o'qitish metodikasi kafedrasini o'qituvchilarga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Hammaga muvaffaqiyat va omad tilayman. Sog'-salomat bo'linglar. Rahmat. Katta rahmat, ustoz. Yaxshi tilaklaringiz, niyatlaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin. Siz bizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun shu tadbir ko'tarinki ruhda bo'lib o'tmoqda. Rahmat. Bu davlatni e'lon qilishdan oldin yana savol bilan murojaat qilmoqchiman. Savol: hamma tomonidan sevib tomosha qilinadigan serial haqida. Unda bir oddiy qizning saroy oshpaziga aylanish hikoyasi ko'rsatiladi.
Bu qaysi davlat bilasizlarmi? Ha, doğru. Bu Tangem va Koreya davlati. 741-chi guruhni davraga taklif qilamiz. Marhamat. Koreya davlati tayyorgarlik ko'rgunga qadar biz jurilar, demak, hakam hay'atlari bilan sizni tanishtirib o'tmoqchi edik. Fakultetimiz dekani Abduhafor Mamatov domla birinchi jurimiz. Nazariyasi va amaliyoti kafedrasi mudiri Muhammedov Azza akam. Ingliz tili amaliy kursi kafedrasi mudiri Hamidova Sivara. Xorijiy tillar fakulteti dekan o'rinbosari Usanov Fayzulla akam. Ehtirom, Choson quroli tashrif buyurmoqda. Tangem, shoshma. Tangem. Mana, seni aytgan narsani topdim. Janob, nahotki topgan bo'lsangiz. Ha, topdim, Tangem, topdim. Buxorodan kelgan savdogar oshnam Omon Hojidan oldim. Ming dardga davo. Nomi Sumlak. Sumlak emas, Sumalak. Ya, shunaqami? Bilmas ekanman. Xuddi o'zi. Onam aytgan taom. Juda mazali. Rahmat sizga. Endi bu taomlar bilan Hazrat oliylarini hurmatini qozonadigan bo'ldim. Tangem. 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 Bunisi garchisa. Tangem. Juda ham achchiq. Tangem. Esim qursin. Eshitmadi ya. Men ilgari bunday taomlarni ko'rmagan edim. Bu idishlardagi qanday taom? Hazrat oliylarini kalbasalari, Hazrat oliylari. Qani, yeb ko'raylik-chi. Haqiqatan ham
demezler neki? Demek, en yakşı taomlaringiz şu eken de. Yok, Hazret Alileri. Undan ham yakşı taom, oldingizde turgan kozichada. Rostam mı? Sumalak, Hazret Alileri. Kanı? Tat kureylikçi? Oğlum, olib tagarchilik qilmasdan qo'lingizda yarab qo'yapti. Deyken men dovdirab qolibman. Unda men senga dovdir tangem degan maqomini beraman. Shohim, xafa bo'lmang. Kayfiyatingizni ko'tarish uchun ajoyib raqs tayyorlab qo'yilgan. Marhamat, navbatni raqsga beramiz. Thank you.
Shu ham raqs bo'ldimi? Raqs degan mana bunaqa bo'ladi. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Coffee 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 오빤 강남 스타일 강남 스타일 옵 오빤 강남 스타일 강남 스타일 옵 오빤 강남 스타일 tanishtirmoqchi edim. Rus tili va adabiyot fakulteti tutori Usmonov Farhod aka. Yana bitta bor. Ha, universitetimiz psixologlari Bosimov Bobur aka. Bilayam, hakamlar hay'ati a'zolari. Katta rahmat, hurmatli talabalar, shunchalik energiyalaring ko'p ekanki, juda ham qizg'in davom etyapti. Kichik e'lonim bor edi. Iltimos, keyingi guruh o'rtaroqqa borib, tayyorlangan nomeringizni ko'rsatsangiz. Dildora opa, men bilaman, siz juda ham sayohat qilishni yaxshi ko'rasiz. Hamma bilsa kerak, eng oxirgi borgan joyingizni. Bu qayer? Qayer? Dubay. Keyingi davlat Birlashgan Arab Amirligi. احنا منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم انت معلم واحنا منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم واللي خلاك ما يفهم يجي له يوم ويندم واللي خلاك ما يفهم يجي له يوم ويندم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم هي انت معلم واحنا انك متعلم معلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم معلم ما ضرب الإشارة تعرف نبض الحرارة نظرة بالإشارة تعرف نبض الحرارة
ضحية الرمش له بيا يا حي من جانا ويا زينها من جية نمدلك يا ضيف فنجالنا عالكيف بيوتنا بيتك جيت بشتاء أو صيف بالحب تاري لنا شرق وغرب عقل وقلب بكل الفرحة ارحبوا بالحب تاري لنا شرق وغرب عقل وقلب ارحبوا هلا بيكم ارحبوا يلا حيهم اقلطوا هلا بيكم ارحبوا كل منا بملعب قربه وجنبه اللحظة لك الآن ما هي والله صعبة غني بصوت عالي ما يوقف بالتالي احنا وانت كورال ونغمتنا لا لا بالي تلالي لا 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 شرق وغرب عقل وقلب بكل الفرحة ارحبوا بالحب تلالي لا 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 شرق وغرب عقل وقلب ارحبوا هلا بيكم shu damda Birlashgan Arab Amirligining eng badavlat sheyxlaridan birining ko'ngli arab qizi Sumayyaga tushdi. Hurmatli yurtimiz mehmonlari, aziz sheyxlar, o'rtalar uchun esa go'zal qizlarimizdan maxsus arabcha raqs marhamat. Thank you.
غلطانة جئتني ندمانة قلت لي ريحني هالمرة سامحني غلطانة جئتني ندمانة قلت لي ريحني هالمرة سامحني أنا ما نويت لقدار ولا كنت نفكر أنا ما نويت لقدار ولا كنت نفكر حيرانة ما تنفع كندامة غلطانة غلطانة جئتني ندمانة قلت لي ريحني هالمرة سامحني غلطانة تغيرت علي انا زعل اولع ما هو كل هم الزاير دي يا طب ودلع يا يقول لنا تغيرت علي انا زعل اولع ما هو كل هم الزاير دي قولوا له ده انا برضو ساعات بحلال مرة زعل مرة Hakamlar hayoti oldiga olib borishingiz mumkin. Hakamlar hayotimizga yana biz intizorlik bilan kutgan mehmonimiz tashrif buyurdilar. Maktabgacha ta'lim dekani. Jumanazarov Umid aka. Dildora opa, endi siz yuragingizni ushlab turing. Xo'p bo'ladi. Amitakh Bachchan. Vau. Salmon Xon. Voy. Shohrukh Khan. Vay! Bu albatta Hindiston. Ye kuriya, nashe diya kuriya. Ye munne ਕੁੜੀਆਂ ਨਸ਼ੇ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਇਹ ਮੁੰਡੇ ਗਲੀ ਦੇ ਗੁੰਡੇ ਨਸ਼ੇ ਦੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਗਲੀ ਦੇ ਗੁੰਡੇ ਓ ਓ ਮਹਿੰਦੀ ਲਗਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਡੋਲੀ ਸਜਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਮਹਿੰਦੀ ਲਗਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਡੋਲੀ ਸਜਾ ਕੇ ਰੱਖਣਾ ਲੈਨੇ ਤੁਝੇ ਓ ਗੋਰੀ
आएंगे तेरे सजना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना ओहो ओहो सेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना ये दिल की बात अपने दिल में दबा के रखना चेहरा सजा के रखना चेहरा छुपा के रखना मेहंदी लगा के रखना डोली सजा के रखना रूप तेरा सोना सोनी तेरी पायल रूप तेरा सोना सोना सोनी तेरी पायल छन छना छन ऐसे छन के कर दे सबको घायल कह रहा आंखों का काजल इश्क में जीना मरना ये से शावा शावा माहिया से शावा शावा माहिया से शावा शावा माहिया से शावा शावा रूप है मेरा सोना सोनी मेरी पायल रूप है मेरा सोना सोना सोनी मेरी पायल छन छना छन ऐसे छन के कर दे सबको घायल है कह रहा आंखों का काजल इश्क में जीना मरना Everybody शावक शावक माहिया से शावक शावक Mahia se shava shava, Mahia se shava shava. बन जाए ना कोई कहानी देखो देखो है शाम बड़ी दीवानी धीरे धीरे बन जाए ना कोई कहानी दिल भर है दिलकश है दिलदार नजारे हैं आज जमीन पर उतरे कितने सितारे हैं अकलो होश नमी दानम हम है दिल है और जानम बस दीवानगी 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 है ना कोई रहसन ना रहबर ये इल्जाम All the hot girls, put your hands up and
ko'p bo'lgan davlatlar ichida 2-chi o'rinda turar ekan. Bundan tashqari, shokoladning asl vatani ham shu davlat ekan. Baribir top olmaysizlar, buni bilaman. Sizlar sevgan Esmeralda seriali qaysi davlatniki? Meksika va 744-chi guruh. Marhamat. Presentado por Ineas Studio. Ineas Studio taqdim etadi. Esmeralda. El productor Bosch, jefe Abdo Gafermamatov, la directora de escena Nora Kaborova, autora de la idea Andaklova Nilufar. Muallife Nilufar Antakulova. Rollarda qachon kontraktni to'laysan gapini eshitmaydigan to'liq budjet grup 744-21. Melisio! Melisio! Biz qayerga kelib qoldik? Esmeralda, biz Jizzax Davlat Pedagogika Universitetining soya tushmaydigan stadioniga kelib qoldik. Bu yerda Inyas talabalari madaniyatlar kunini nishonlamoqda ekan. Bilasanmi, tasodifni qara, hozir navbat Meksika davlatiga berilgan ekan. O, Meksika! Poco loco! Melisio, bilasanmi, men Poco loco'ni ko'rmasam ham qo'shig'ini eshitishni xohlayman. Azul, ay mi amor, que es rojo, dices tú, ay mi amor, ves todo al revés, ay mi amor, creo que piensas con los pies, ay mi amor, me traes un poco loco, un poquitito loco, estoy adivinando qué quieres y pa' cuando, y así estoy centrando, que me vuelvo un poco loco. Thank you.
Assalomu alaykum barchaga hurmatli talabalar. Meksika davlatida jamoaviy bo'lib yoshlar bilan birgalikda ko'chalarda o'ynash, korporativ tadbirlarda flashmob o'ynash odatga aylangan. Keling, barcha ishtirokchilar yoniga o'qituvchilarimizni, barcha talabalarni chorlaymiz. Biz harakatlarni ko'rsatamiz, sizlar davom ettirishingiz kerak bo'ladi. Marhamat. Kelinglar. Kelinglar. Arriba caballero, todo el mundo a la pista, que llegaron los locos pa poner esto sabroso. No quiero a nadie sentado. Arriba, todo el mundo de pie. Todos preparados. Vamos a bailar. Todos a la pista y vamos a gozar. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. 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 Bueno, mi gente, llegó la hora de bailar. Comenzamos suavecito con la mano pa'lante, pa'lante, pa'arriba, pa'arriba. De nuevo, pa'lante, pa'lante, pa'arriba, pa'arriba. ¡Rápido! Izquierda, derecha, izquierda, derecha, de nuevo, izquierda, derecha, izquierda, derecha, rápido, izquierda, derecha, dale, dale, izquierda, derecha, dale, dale, izquierda, derecha, dale, dale, izquierda, derecha, dale, dale, mueve la colita, mamita rica, mueve la colita, mueve la colita, mamita rica, mueve la colita, mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Bueno, mi gente, ya bailaron con las manos y con los pies. Ahora, respóndame, ¿ok? ¿A dónde le gustan las mujeres? Ahí, ahí. ¿Y cómo que le hacen los hombres? Así, así. ¿A dónde le gustan las mujeres? Ahí, ahí. ¿Y cómo que le hacen los hombres? Así, así. ¿A dónde le gustan las mujeres? Ahí, ahí. ¿Y cómo que le hacen los hombres? Así. Meksika 744-chi guruh. Azizlar, men bu davlatda 2 marta bo'lganman. Madina, sizchi? Men esa 1 marta. Menga bu davlatning ovqatlari juda ham yoqadi. Menga esa odamlari. Men juda ham bu davlatga borishni xohlayman. Har doim, hamisha, kelajakda ham. Dildora opa, men siz yana va yana qaysi davlatga borishingizni hamma biladi deb o'ylayman. Qani topinglarchi talabalar? Topa olishmadi. Amerika. The United States of America. Marhamat, 746-chi guruh, Amerika Qo'shma Shtatlari. Welcome. So, we are having a talent show. America got talent. Amerika talentga ega. Talk show'sidan bir lavha. And Michael Jackson. We'll be right back.
Like a diamond, shine bright like a diamond. Fine line, a beautiful sea. I just to be happy. You and I, we're a diamonds in the sky. Your shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're a diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away. Oh, right away. At first sight, life felt energy of sun ray. I saw the life inside, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. I do. To the universe as we moonshine and Mali, feel the warmth we'll never die. We're a diamonds in the sky. Your shooting star, I see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're a diamonds in the sky. At first sight, life felt energy of sun rays. I saw the life inside, so shine bright. Tonight, you
diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond, oh. Shine bright like a diamond, oh. Shine bright like a diamond. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright tonight, you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. I do. The United States of America! Aziz talabalar, Madina Khon, men bu davlatda ham bo'lganman. Topingchi? Eh, hey, Dildora opa, siz bo'lmagan davlat yer yuzida qoldimikan? Dunyoda o'zining qora shirin choyi bilan, shirin taomlari bilan mashhur bo'lgan hozirgi kunda hamma dengiz bo'yida dam olish uchun borishni oshqayotgan davlat bu Turkiya. Ya'ni Sulton Sulaymon va Xurram Sulton davlati. Turkiya. 747 guruh. Marhamat. Tarihindir bin asırlar içinde gizli özbeyim. Sana yaşıttır Pamir ve Aksaçı Tianşan özbeyim. Söylesin Afrasiyab ile söylesin Orhun yazısı. Eski tarih halkasında bir tane inci özbeyim. El Biruni, El Harezmi, El Farab soyundan. Aslı nesli belki uzluk, belki tarhan özbeyim. Bütün Özbek kardeşlerimi selamlıyorum. Thank you.
katına bindiler. Gelini getirdiler, kamyona bindiler. Gözyaşına bakmayın, hem ağlar hem de girer. Gözyaşına bakmayın, hem ağlar hem de girer. Geline de maşallah, damada da maşallah. Geline de maşallah, damada da maşallah. Ondaki mutluluğu bize de versin Allah. Ondaki mutluluğu bize de versin Allah. Çalsın gülelim eğlenelim. Kına havası çalsın gülelim eğlenelim. Bugün burada düğün var, hep beraber gidelim. Bugün orada kına var, gel beraber gidelim. Geline de maşallah, damada da maşallah. Geline de maşallah, damada da maşallah. Ondaki mutluluğu bekara versin Allah. 9 ay 10 gün sonra 200, 300, 400, 500, 600 olur inşallah. Aman Allah'ım. Tug'ilgan ekan. Yana bu davlatda olimpiada o'yinlariga so'z solingan ekan. Va yana qiziq fakt. Zaytun, ya'ni olivka vataniy ekan. Bu albatta qaysi davlat? Gretsiya davlati. 748-guruh, marhamat.
Gretsiya davlatining qirol va malikalari tashrif buyurishmoqda. Marhamat, ularni kutib olamiz. I would not
I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got a year. Wow, I feel nice. The sugar runs by. I feel nice. The sugar runs by. I feel nice, a sugar and spice. So nice, so nice, I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. Endigi davlatni e'lon qilish uchun
ingliz tilida gapirmasam, men o'zimni kechira olmayman. The country of foggy Albion. Rainy weather. Fish and chips. Can you guess what country is it? Yes, of course, fish and chips. It's United Kingdom. Of course, it's England, Scotland, Wales and Ireland. Marhamat, 745-chi guruh. The United Kingdom. Thank you.
give me fire, give me reason, take me higher. See the champion, take the victory. Thank you.
Thank you.
Professiya kinosida Aleksandr Zatsepin tomonidan ijro etilgan mashhur qo'shiqni ko'rib o'tamiz. Счастье вдруг в тишине постучалось в
двери. Неужели ты ко мне верю и не верю? Падал снег, плыл рассвет, осень моросила. Столько лет, где тебя носила? Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Мерз я где-то, плыл за моря. Знаю, это было не зря. Все на свете было не зря. Не напрасно было. Ты пришло, ты сбылось, и не жди ответа. Без тебя как жилось мне на свете этом? Тот, кто ждет, все снесет, как бы жизнь ни била, лишь бы все это все не напрасно было. Танцуют все! Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Нес я где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Вдруг как в сказке скрипнула дверь, все мне ясно стало теперь. Столько лет я спорил с судьбой ради этой встречи с тобой. Нес я где-то, плыл за моря, знаю, это было не зря. Все на свете было не зря, не напрасно было. Россия давлаты. Тарихиндер мин асырлар. Шрапинсон узбекем. Сенге тендош помиру. Оксак тяншан узбекем. Сойласын Афросия бу. Сойласын Урхун хаты. Кохна тарих шада сирда. Битта марчан узбекем. Хайге бармай башта дурбым. Вазирар ман гердайып. Olam üzre nomi yetken Uzbekistan Uzbekim 743. grup Uzbekistan'ga Pakistan. Oh,
olayım. Çorbok cenge yol gül bulayım. Saman o dinge yol bulayım. Çorbok cenge yol gül bulayım. Odan günse ya yol bulayım. O sen bir gün o bile güzü gibi. Odan günse ya yol bulayım. O sen bir gün o bile güzü gibi. Stop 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 bey. Bolla o'zimizikidan qo'yinglar, nima bu ahvol? We'll be right back.
Uzbekistan, Uzbekistan, yurtum benim.
teşekkür. İki oy mobaynıda şunday tadbirini putarınki ruhta utkızış oson iş imaz. Hozir hakamlar hayatı bir qarorga kelguncha bizda ommaviy raqs. Birinchi 744-chi guruh tomonidan, demak Meksika davlati tomonidan tayyorlangan flashmob va yana ikkita qo'shiq. Sizning e'tiboringiz uchun marhamat, mazza qilib dam oling. Hamma maydon o'rtasiga. Arriba caballero, todo el mundo a la pista, que llegaron los locos pa poner esto sabroso. No quiero a nadie sentado. Arriba, todo el mundo de pie. Todos preparados. Vamos a bailar. Todos a la pista y vamos a gozar. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. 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 Bueno, mi gente, llegó la hora de bailar. Comenzamos suavecito con la mano pa'lante, pa'lante, pa'arriba, pa'arriba. De nuevo, pa'lante, pa'lante, pa'arriba, pa'arriba. ¡Rápido! Para que muevan el esqueleto, izquierda, derecha, izquierda, derecha, de nuevo, izquierda, derecha, izquierda. Y con los pies, ahora respóndame, ok. ¿A dónde le gustan las mujeres? Ahí, ahí. ¿Y cómo que le hacen los hombres? Así, así. ¿A dónde le gustan las mujeres? Ahí, ahí. ¿Y cómo que le hacen los hombres? Así, así. ¿A dónde le gustan las mujeres? Ahí, ahí. ¿Y cómo que le hacen los hombres? Así, así. Mueve la colita, mamita rica, mueve la colita. Mueve la colita, mamita rica. Mueve la colita, mamita.
Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Hurmatli o'qituvchilar, professor, ustozlar va hurmatli talabalar. Bugun mana bu yerda juda ham chiroyli mehnat qilindi va juda ham chiroyli natijaga erishdik deb hisoblasak ham bo'ladi. Bunday tadbirlarni tashkil qilgan, shu yerda mehnat qilgan ijrochilar u rahbariyatlariga hammasiga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Chunki bu narsa universitetimizning ruhiyatini, o'zimizni har bir millatga bo'lgan qadriyatimizni, e'tiborimizni bildiradi. Bu nominatsiyalarni, bu o'rinlarni tanlash juda ham qiyinchilik tug'dirdi, chunki hammalaringiz juda ham chiroyli mehnat qilgansizlar. Hattoki liboslaringiz, tanlagan musiqalaringiz, harakatlaringiz juda ham chiroyli. Endi majbur bo'ldik qaysidir kriteriyalarga qarab tanlashga, lekin barchalaringiz juda ham chiroyli yondashgansizlar. Hammalaringizga kattakon rahmat deb aytib qolamiz. Katta rahmat domla. Guruhlar joylarimizga turib tinchlanib olamiz. Stadionda o'rtasida yurmaymiz. Nominatsiyalar, g'oliblar e'lon qilinganda guruh starostalari keladi faqat. Nominatsiyalar bo'yicha The best historical approach 748 21-chi guruh. Gretsiya. National Music nominatsiyasi bilan Rossiya 750-chi guruh tabriklaymiz. The Youth Culture 746-chi guruh Amerika Qo'shma Shtatlari. National Customs nominatsiyasi bo'yicha 747-chi guruh Turkiya davlati. The most beautiful dance 741-chi guruh Koreya davlati. Ikkinchi guruh The most beautiful decoration. Bu sen kollamız, umut kollu. Demtir. National tradition. 749-chi guruh Xitoy. Bo'pti. Узбекистан!
Ikkinchi bilan qaysi bo'ldi? Ikkinchi o'rin. İkinci oran United Arab Emirates. Ya'ni birinchi o'rin 744 Meksika davlati. Follow, who you gonna phone for? When you know I come for one.